Ona tog'ingiz qochmasin. Ona tog'ingiz qochmasin, dildan orom qocharkan. Uyimizda rayhonlar chanqab so'z qolarkan. Ona tog'ingiz qochmasin. Ona tog'ingiz qochmasin, kapgul menga qolarkan. Bemaza ovqatlarim faqat sizga yoqarkan. Ona tog'ingiz qochmasin. Ona tog'ingiz qochmasin, menga qiyin bo'larkan. Kir ko'rmagan ko'ylaklarim kirxonada yotarkan. Ona tog'ingiz qochmasin. Onajon, tog'ingiz qochmasin, opam, singlim og'rib qolarkan, ko'zlariga yosh olib yoningizga yotib olarkan. Maqtasam yuzlarin oy derdim. Ko'zlarin yulduzga tenglardim. O'xshashin osmondan izlardim, yo oydan tushganmi onalar, yo oydan tushganmi ayollar. Gullar ham ochilar ayol deb, hislari sochilar ayol deb, dod erkaklar osilar ayol deb. Yo oydan tushganmi onalar, yo oydan tushganmi ayollar. Kimdir savol berdi. Kimdir savol berdi, aytgin Muhammad, yolg'iz sen rasulsan butkul olamga dod. Kimga yaxshilik qilay? Ota-onamgami yoki yoxud bolamga? Rasul javob berdi. Tingla so'zimni, birodar. So'zlarimni ikki bora qulog'ingga ilgin. Dunyoda imkon topolsang, faqat ota-onangga yaxshilik qilgin. Faqat. Ona tog'ingiz qochmasin. Onajon, tog'ingiz qochmasin, alam hasrat tirnar ekan. Onajon, tog'ingiz qochmasin, dushmanlarim kularkan. Sizga bergan dardni Allohim menga bersa bo'larkan. Barcha onalarimiz umrlari uzoq bo'lsin. Rahmat, sog' bo'ling. Bo'ling. Yashang, yashang, Chiroyli, yashang, judayam Hasanjon, zo'r. yashang.